Toshkent viloyatining Yangiyo'l, Qibray, Qo'ychirchiq, Yuqori Chirchiq, Bo'ka, Parkent tumanlaridagi qator davlat va jamoat tashkilotlariga bir-bir bog'langan Ozodlik muxbiri deyarli barcha tashkilot xodimlari paxta chopig'iga safarbar qilingani haqida ma'lumot oldi. Jumladan Yangiyo'l tumanidagi Agrobankning o'zini tanishtirmagan xodimi bir oydan ortiqroq, may oyi boshidan iyun oyining o'rtalariga qadar viloyatning Qo'ychirchiq tumaniga chopiqqa borganini aytdi. Toshkent viloyatidagi bolalar mehribonlik uylaridan birining xodimi esa o'tgan yillarda ham u ishlab turgan tashkilot xodimlari paxta chopig'iga safarbar qilinganini esladi. Har yili chopiqqa yuborishadi. Bu yil ham chiqishyapti, dedi Ozodlik muxbiri bilan mikrofonsiz suhbatda mehribonlik uyining o'zini tanishtirmagan xodimi. Toshkent viloyatidagi bolalar shifoxonalaridan birining xodimi ham shu kunlarda paxta chopig'iga chiqish davom etayotganini tasdiqlar ekan, chopiqchilar uchun hamma sharoitlar yaratilganini qo'shimcha qilib o'tdi. Hammasi organizovat qilingan, hokimiyatdan avtobuslar berilgan, ertalab ketamiz, kechki payt kelamiz, dedi shifoxona xodimi. Ozodlik muxbiri ommaviy tarzda paxta chopig'iga safarbar qilinayotgan davlat tashkilotlarining xodimlariga chopiq uchun haq to'lanadimi degan savolni ham berdi. Qo'ychirchiq tumanidagi kasalxonalardan birining bosh shifokori bu haqdagi savolimizga javoban, nega endi chopiq uchun pul to'lanishi kerak? Axir chopiqqa chiqayotgan xodimlarning oyligi bu yoqdan ketyapti-ku, deb javob berdi. Shuningdek, Ozodlik suhbatlashgan ishchi xizmatchilar paxta chopig'iga chiqish majburiyat qilib qo'yilgani bois ayrim kunlarda yo'lkiraga yonidan pul to'lab dalaga borib kelayotganini ham aytmoqdalar. Chopiqchilarning so'zlariga ko'ra, bu yilgi chopiq may oyining boshidan iyun oyining o'rtalariga qadar izchil davom etgan, ba'zi joylarda esa hanuzgacha cho'zilmoqda. Chopiqchilarning so'zlariga ko'ra, bu mavsum bu yil o'tgan yilgilarga nisbatan biroz uzoqroq davom etgan. Paxta chopig'ining uzoq davom etishi nafaqat Toshkent viloyati, balki boshqa paxtakor viloyatlarda ham kuzatilmoqda. Ozodlik bilan suhbatlashgan paxtakor fermerlarning so'zlariga ko'ra, bu yil paxtaning rivojlanishi biroz sus ketmoqda. Bundan tashqari, yog'ingarchilik ham yaxshi bo'lgani bois, ayrim viloyatlarda paxtani yovvoyi o't bosib ketgan. Buning ortidan esa hosilning ham cho'g'i kamayishi mumkin. Shu bois ham mahalliy hokimiyatlar paxta chopig'iga zo'r berayotgani aytilmoqda. Jizzax va Samarqand viloyatidagi Ozodlik manbalarining aytishicha, may oyi davomida bu viloyatlarda ham davlat va jamoat tashkilotlarining xodimlari ommaviy tarzda chopiqqa olib chiqilgan. Hatto may oyida Jizzax viloyatida dekretda o'tirgan emizikli ayollar ham chopiqqa chiqishga majburlangani, rad etgan holda esa ayollarga bolalar uchun nafaqa pullaridan mahrum qilinishi haqida ogohlantiruv berilgani kuzatilgan edi. Ma'lumki, O'zbekiston hukumati paxta dalalarida bolalarning ekspluatatsiya qilinishini rad etib keladi va majburiy mehnat yuzasidan o'zi monitoring olib borishni iddao qiladi. Bu iddao isbot bo'laroq yillar davomida bolalar kuchi evaziga bajarib kelingan paxta chopig'i va terimi davridagi ishlar keyingi bir necha yil ichida davlat hamda jamoat tashkilotlari ishchilari hisobiga bajarilmoqda. Ammo shunga qaramasdan, O'zbekistonning ayrim viloyatlarida mahalliy hokimiyatlar zo'rlovi bilan maktab o'quvchilarining paxta terimiga chiqqani kuzatildi. Mustaqil manbalarning shu mazmundagi xabarlari ortidan O'zbekiston hukumati bilan muzokaralarni ishchil davom ettirayotganini aytgan xalqaro mehnat tashkiloti bu yil 1-avgust kuniga qadar o'z ekspertlarining O'zbekistonga kiritilishiga umid qilmoqda. Latif Joyce bu tashkilot o'z bayonotlarida O'zbekiston paxta dalalaridagi ishlarga jamoat va davlat tashkilotlari xodimlarining ommaviy safarbar qilinishi ham majburiy mehnat ko'rinishlaridan biri ekani va xalqaro huquqiy me'yorlarga zid ekanini ta'kidlab kelmoqda.